Nafs tarbiyasi. Abu Homid G'azzoliy asari. Nashrga tayyorlovchi Sharifjon Xoliqov. Faktor Press nashriyoti. 2023-yil. Tavba. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Butun hamdlar olamlarning Robbi bo'lgan Allohga maxsusdir. Salovat va salom payg'ambarimiz Hazrati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga va uning oilasi va ashablariga bo'lsin. Ey inson, qudratli zot, Allohga qarshi har doim tavbada bo'lgin. Chunki Alloh taolo bunga da'vat qiladi va shunday buyuradi. Mu'minalarga ham ayting, ko'zlarini nomahram erkaklardan quyi tutsinlar va avratlarini zinodan saqlasinlar. Shuningdek, odatda ko'rinib turadigandan boshqa ziynatlarini ko'rsatmasinlar va ro'mollarini ko'kraklari uzra tushirib olsinlar. Ular zeb ziynatlarini erlari yo otalari, yo erlarining otalari, yo o'g'illari, yo erlarining o'g'illari, yo o'zlarining og'a-inilari, yo og'a-inilarining o'g'illari, yo opa-singillarining o'g'illari, yo o'zlari kabi ayollar, yo qo'l ostilaridagi cho'rilar, yo ayollardan behojat bo'lgan, ya'ni juda keksayib qolganlar, xunasalar yoki aqlsiz devonalar kabi erkak xizmatkorlar, ayollarning avratlaridan xabardor bo'lmagan go'daklardan boshqa kishilarga ko'rsatmasinlar. Yana yashirgan ziynatlarini bildirib oyoqlarini yerga urmasinlar. Barchangiz Allohga tavba qilingiz, ey mu'minlar. Shoyat shunda najot topsangiz. Nur surasi 31-oyat. Xuddi shunday xabarni albatta Alloh chin tavba qiluvchilarni va obdon poklanib yuruvchilarni sevadi. Baqara surasi 222-oyat. Bu oyatda ham beradi. Shunday qilib, Allohning rasuli ham ba'zan mening qalbimni nurdan bir parda qoplaydi. Shuning uchun bir kunda Allohga 100 marta tavba qilib, kechirishini so'rayman, deb marhamat qiladilar. Agar tavba qilishni istasang, umring oxirigacha tafakkur qilishni qo'ldan boy bermasliging kerak. Shuning uchun yashagan har bir kuningda nimalar qilganing haqida o'ylashing kerak. O'ylab, o'zingni toat uzra topsang, buning uchun Allohga shukr qil. O'ylab, o'zingni gunoh uzra topsang, buning uchun nafsingni aybla. Allohga tavba qil. Gunoh qilishdan to'xta. Allohga qayt. Inson uchun o'zini Alloh taoloning huzurida ko'rib, yomonliklarning farqiga borishdan foydali biror narsa yo'qdir. Nafsingni yuziga kulib, ortidan uni yomonlama. Balki uning yomonliklari tufayli mahzunligingni ko'rsatuvchi g'amgin holatga kir va uni shu yo'l bilan aybla. Agar shunday muomalada bo'lsang, Alloh taolo mahzunligingni sevinch ila, hokisorligingni izzat ila, zulmatingni nur ila o'zgartirgay. Buyuk avliyo Maknuniddin Esmar bizlarga shunday bir hikoyalarni anglatadi. Bir vaqtlar tikuvchilik qilib tirikchilik qilardim. Ish davomida qancha so'z so'zlaganimning sanog'ini qilardim. Oqshom bo'lgan vaqtda nafsim bilan hisob-kitob qilib, kunduzi so'ylagan har bir xayrli so'zlarim uchun Allohga shukr qilarkan, xayrsiz kalimalarim sanog'icha tavba qilardim. Bilginki, bir kishi boshqa bir insonning noziklik bilan qilgan ishi uchun hisob qilmaydi. Faqat ishida qat'iylik ko'rsatmagan bir insonni o'ta daqiq hisob-kitob qilinishi tabiiy bir ishdir. Barcha ishlarning Alloh taoloning rizosiga uyg'un o'laroq qilinishi kerak. Zero, buyuk Alloh qilingan har bir ish tufayli insonni o'ta daqiq hisob-kitob qiladi. Inson bir gunoh qilganda uning qalbida bitta qora dog' paydo bo'ladi. Shundayki, gunoh olov kabidir. Otashning tutuni esa qoraytiruvchidir. Shu holatda 70 yil olov yoqilgan uyning qanday qorayganini bir o'ylab ko'r. Bu uyning toza bo'lishi faqatgina tavba bilan mumkin. U qalb uyini gunoh, zulmat va parda hijob o'rab olgan. Yolg'iz tavba qilganing vaqtda bu istilodan qutulasan. Gunohlarning yomonliklaridan qutulasan. Butun yaxshiliklar yetishishini istagan kishi shunday duo qilishi lozim. Allohim, sendan yagona istagim menga hamma so'zlarim va fe'llarimda rasulingga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tobe bo'lishni bergin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tobe bo'lishni xohlagan inson insonlarning moliga,
nomusiga, sharafiga e'tibor bermasdan nohaqlikning har qanday turidan ehtiyot bo'lishi lozim. Zero insonlar faqatgina bir-birlariga haqsizlik qilmagan vaqtlarida Allohning rizosiga erishadilar. Faqat insonlar xuddi qarzdor savdogar kabi haqdorlar o'z haqlarini istaganlarida to'siladilar va maqsadlariga yeta olmaydilar. Hukmdorning xizmatida bo'lgan bir inson o'zining haqqini olish uchun kelsa, insonning qarzi qanchalik ahamiyatsiz bo'lsa bo'lsin, inson qanday ahvolga tushadi? Bir o'ylab ko'r. Shunday ekan, qiyomat kuni huzuri ilohiyda, Alloh dargohida bir insonning moliga, nomusiga, sharafiga tajovuz qilganing uchun 100 minglab inson yoqangga yopishsa, holing qanday bo'lgay? Tavba ma'naviy maqomlarning avvalidir. Hamma amallar tavbaning sababidan qabul qilinadi. Inson yangi idishga o'xshaydi. Bir idish bir soat olov ustida turib qanday qoraysa, inson ham gunoh qilgan vaqtda shunday qorayadi. Agar bu idish tezda yuvilsa, qoraygan izlardan tozarishi mumkin. Faqat e'tibori berilmasdan uzun zaman qolib ketsa, bu qora izlar shunday o'rnashadiki, idishni sindirmasdan poklash mumkin bo'lmaydi. Tavba shunday ma'naviy poklovchidirki, gunohlar bilan qoraygan qalbni poklaydi va qilingan amallarga maqbullik imkonini beradi. Shuning uchun Alloh taolodan har doim tavbalarning qabul bo'lishini istashlik lozim. Bunga erishilganda ma'naviy huzurga yetishilgan bo'ladi. Tavba qilishga musharraf bo'lish ilohiy bir lutfdir. Alloh taolo qullardan o'zi istagan insonning tavbasini qabul qiladi. Ba'zan tovon yorilgan bir qul bunga erishib, hojasi yetisha olmasligi mumkin. Bir ayol erishib, uning xo'jayini erisha olmasligi mumkin. Yosh bo'lgan yetishib, yoshi katta bo'lgan odam yetisha olmasligi mumkin. Tavbaga musharraf bo'lgan inson Allohning sevgan bandasidir. Zero Alloh taolo shubhasiz Alloh ko'p tavba qiluvchilarni va poklanuvchilarni sevadi deb marhamat qiladi. Faqat yetishilgan bir narsaga qiymat bermoq uchun uning qiymatini bilish lozim. Hayvonlar uchun bir siqim arpa yoqutdan yaxshiroqdir. Shunday ekan, ey inson, yoqut yoki arpani tanladingmi, yaxshilab o'ylab ko'r. Tavba qilgan sevgilidir. Tavba qilmagan esa o'ziga zolimdir. Payg'ambarga tobe bo'lmoq. Ey inson, hozirda o'z holingga tashlab qo'yilgan bo'lsang, buning sababi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tobe bo'lishda e'tiborsizliging uchundir. Zero Alloh taolo huzurida darajalarning yuksalishi faqatgina payg'ambarimiz alayhisalomga tobe bo'lish bilan mumkindir. Rasululloh alayhisalomga tobe bo'lish esa ikki shaklda bo'ladi. Birinchisi oshkora tobelik, ikkinchisi xufiyona, ya'ni maxfiy tobelikdir. Rasululloh alayhisalomga oshkora tobelik bu namoz, ro'za, haj, zakot va shularga o'xshash ibodatlarni ado qilish bilan hosil bo'ladi. Rasululloh alayhisalomga xufiyona tobelik esa inson namozda ekan butun maxluqotlarni Alloh ila qoyim ekanligini ko'rish, Qur'on o'qirkan nozik tushuncha, tadabburni qo'ldan boy bermaslik kerak. Agar namozingda, niyozingda va butun ibodatlaringda shunday hol bo'lmasa, bilginki qalbingda kibr, qaysarlik yoki boshqacha ma'naviy kasallik bor. Alloh taolo o'zining kalomida yer yuzida nohaqlik bilan kibrlanib yuruvchilar ongini oyatlarimiz idrokidan chetlatib qo'yajakmiz. Ular har qanday mo'jizani ko'rsalar ham unga iymon keltirmagaylar. Agar to'g'ri yo'lni ko'rsalar, uni o'zlariga yo'l qilib olmagaylar. Mabodo noto'g'ri yo'lni ko'rib qolsalar, uni o'zlariga yo'l qilib olgaylar. Buning sababi oyatlarimizni yolg'onga chiqarishlari va ulardan g'ofil bo'lganlaridir. A'rof surasi 146-oyat deb xabar bergan. Qachon inson shunday holatda bo'lsa, uning holi og'zidagi shakarni achchiq deb bilgan bezgak bilan kasallanganning holiga o'xshashdir. Alloh taolo Ibrohim alayhisalomning so'zlarini Qur'onda keltirib shunday buyuradi: "Bas, kim menga ergashsa, ana o'sha mendandir, mening dinimdadir." Ibrohim surasi 36-oyat. Bu oyat karimaning ma'nosi payg'ambarga tobe bo'lgan undan, ya'ni Allohdan emasdir degandir. Payg'ambarga tobe bo'lmagan
undan, ya'ni Allohdan emasdir degandir. Xuddi shunday Alloh taolo Nuh alayhissalomning so'zlarini Qur'onda keltirib, Nuh Rabbiga nido qilib dedi: Rabbim, o'g'lim mening ahlimdan, sening oilamni saqlashga bergan va'dang esa haq va sen hukm qilguvchilarning eng donosi va odilisan. Hud surasi 45-oyat dedi. Alloh taolo esa unga javoban Alloh dedi: Ey Nuh, u sening ahlingdan emas. Albatta, uning qilganini yaxshi ish emas. Bas, mendan o'zing yaxshi bilmagan narsani so'ramagin. Men senga johillardan bo'lishingdan qaytarib nasihat qilaman. Nuh surasi 46-oyat deb marhamat qiladi. Ibn Abbos roziyallohu anhu, Ikrima Said, Zahhok rahimullohlar Kanon Nuh alayhissalomning pushtkamardan bo'lgan o'g'li emas edi degan fikrlarini rad etganlar. Zero Alloh taolo kofirdan mo'minni, mo'mindan kofirni dunyoga keltirishi joizdir. Chunonchi Ozardan Ibrohim alayhissalom, Odam alayhissalomdan Qobilni paydo qilgan kabi. Abu Mansur Maturdiy rahimulloh aytadilar: Nuh alayhissalomning o'g'li Kanon munofiq edi, lekin buni otasi bilmas edi. Aks holda uni kemaga ham chorlamagan bo'lar edi. U o'zini zohirda otasi diniga e'tiqod qiladigan qilib ko'rsatgani uchun Nuh alayhissalom uni o'z ahlidan hisoblab mazkur muomalani qilgan edi. Nuh alayhissalom kemasining uzunligi 300, eni 50, balandligi 30 gaz bo'lib 3 qavat. Birinchisida yirtqich hayvonlar, ikkinchisida yovvoyi va xonaki hayvonlar, uchinchisida odamlar bilan Odam alayhissalomning jasadi bo'lgan. Tobi bo'lish shunday amalki, tobi bo'lgan inson tobi bo'lingan insonning oila a'zosidan biriga aylanadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Salmon Farsiy haqlarida u bizning ahli baytimizdandir deb marhamat qilganlar. Xabarda kelgandek, Salmon Farsiy roziyallohu anhu eronlik bo'lganlar. Faqatgina Rasulullohga tobi bo'lganlari uchun ahli baytdan hisoblanganlar. Tobi bo'lish yaqinlikni lozim qiladi, tobisizlik esa uzoqlashishlikni. Alloh taolo butun yaxshiliklarni bir uyning ichida to'plagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga tobilikni esa o'sha uyning kaliti qilgan. Demak, hol shunday ekan, rizo bilan, zuhd bilan, taqvo bilan, dunyo huzurlarini xor ko'rib, keraksiz bo'lgan ishlardan uzoqlashib, unga tobi bo'lgin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga tobi bo'lishlik eshigi kimga ochilgan bo'lsa, u inson Alloh taoloning sevgisini qozonganini bildiradi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday buyuradi: Agar sevsangiz unga, payg'ambarga tobi bo'lginki, Alloh ham sizni sevsin va gunohlaringizni kechirsin. Ayting, ey Muhammad, agar Allohni sevsangiz, menga ergashingiz. Shunda Alloh sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat etadi. Alloh kechiruvchi va rahimlidir. Ali Imron surasi 31-oyat. Sizdan hayz to'g'risida so'ramoqdalar. Ayting, u er-xotin uchun aziyatdir. Bas, hayz paytida xotinlaringizdan chetlaningiz va to poklanmagunlaricha ularga yaqinlashmangiz. Poklanganlardan keyin ularga Alloh buyurgan ravishda kelaveringiz, qovushaveringiz. Albatta, Alloh shungacha bilmay yo'l qo'ygan xatolaridan chin tavba qiluvchilarni va obdan poklanib yuruvchilarni sevadi. Baqara surasi 222-oyat. Shariat bo'yicha hayzning eng oz muddati 3 kecha-yu 3 kunduz, eng ko'p muddati esa 10 kecha-yu 10 kunduz. Hayzli ayollarga namoz, ro'za, Qur'onni ushlash, uni tilovat qilish, jinsiy aloqa, Ka'bani tavof qilish kabi ishlar taqiqlanadi. Poklangach, namozning qazosi o'qilmaydi, ro'zaning qazosi tutiladi. Tavbasizlik haqida Alloh azza va jalla bir oyatida: Ey mo'minlar, sizlardan biror millat boshqa bir millatni masxara qilmasin. Ehtimolki masxara qilingan millat ulardan yaxshiroq bo'lsa.
Yana sizlardan ayollar ham boshqa ayollarni masxara qilmasin. Ehtimolki masxara qilingan ayollar ulardan yaxshiroq bo'lsa. O'zlaringizni bir-birlaringizni mazax qilmangiz va bir-birlaringizni laqablar bilan atamangiz. Iymondan keyin fosiqlik nomi naqadar yomondir. Kimki tavba qilmasa, bas, aynan o'shalar gunoh ishlar bilan o'zlariga nisbatan zulm qiluvchilardir. Hujurat surasi 11-oyat deb buyuradi. Tavbakor inson foydadadir. Tavba qilmagan inson esa ziyonda. Allohning rahmatidan umidingni uzib, men ko'p marta tavbamni buzdim demagin. Bir xasta to ruhi o'lgunga qadar bo'lgan muddatcha yashashni umid qilish lozim. Qul tavba qilgan vaqtda jannat ahli, yer va osmondagi farishtalar va Allohning rasuli juda ham xursand bo'lishadi. Alloh taolo bir insonni yaxshi ko'ruvchi emas, sevilgan inson bo'lishni istaydi. Oshiq qayerda, ma'shuq qayerda? Ehson sohibining ehsonini bilib, uning amriga qarshi chiqishga yo'nalgan insonga afsuslar bo'lsin. Chunki uning amriga qarshi chiqqan inson uning ehsonini bilmagandir. Zero unga Allohga tamomila yo'nalmagan inson uning qadrini bilmaydi. Undan Alloh boshqasi bilan oldi-berdi qilgan inson zarardadir. Inson nafsi o'zini yomonlikka olib borishligini bilgan holda unga, nafsiga tobedir. Qalbi uni to'g'ri yo'lga chaqirgan holda uning qalbining chaqirig'iga quloq tutmas. Unga, ya'ni Allohga qarshi isyonkorlik qilingan zotning buyukligini bilgan holda unga qarshi chiqar. Agar Alloh taoloning buyuklik sifati ila sifatlanganini haqiqatdan bilganda edi, unga aslo itoatsizlik qilmasdi. Inson shunday. Robbining davomli holda uni hushyorlik bilan ko'rib turganligini bilgani holda gunohga chopadi. Dunyoda yoki oxiratda bo'lsin, yashirin yoki oshkora bo'lsin, bu gunohlar uni naqadar tubanlashtirishini bilgan holda Robbidan hayo qilmaydi. Agar inson haqiqatan o'zini Alloh taoloning qudrat qo'lida ekanligini bilsaydi, uning Allohning buyruqlariga aslo qarshi chiqmasdi. Ey inson, bilginki, Allohga itoatsizlik degani azaldagi shartnomani buzishlik, u bilan bo'lgan do'stlik arqonini kesish, uning o'rniga boshqa bir narsani tanlashlik deganidir. Nafsining orzulariga bo'yin egishlik, or-nomus hirqasini yechishlik, uning rizosi bo'lmagan yomon narsalar bilan bo'lish deganidir. Bu esa a'zolarning kirlanishi, ko'z nurining ketishi, badanining tambal bo'lishligi, haromlardan ehtiyot bo'lmasdan shahvatini foyda bo'lib, ibodatlarning go'zalligini yo'q qilishga sabab bo'ladi. Bular gunohlarning zohiriy ta'sirlaridir. Gunohlarning botiniy ta'sirlari esa qalbning qattiqligi, gunohda davomiylik, ko'ksining shahvat bilan to'rayishi, ibodatlarning lazzati yo'qolishi, qalb nuri qaytargan yomonliklarning ketma-ket paydo bo'lishi, nafsoniy orzular butun badanni o'rab olishi, shubhaning ko'payishligi, oxirat va hisob-kitobni unutish gunohlarning botiniy ta'sirlaridir. Gunohning zararlari. Ey inson, Alloh taologa itoat qilgan vaqtingda yaxshi va go'zal xulqli ma'nosidagi muhsin sifati ila sifatlanasan. Itoat qilmagan vaqtingda esa noming yomon ishlar qilgan, yaxshiliklardan yuz o'girgan ma'nosidagi musi, ya'ni gunohkor va muriz, yuz o'girgan deb yozib qo'yiladi. Inson uchun bu qadar o'zgarish gunohning naqadar yomon bir fe'l ekanini ko'rsatishga yetarlidir. Shunday qilib, savobning lazzati gunohning lazzatiga, xizmat zavqi shahvat zavqiga aylanadi. Alloh huzurida go'zal sifatlarning yomon sifatlarga o'zgarishi insonni qay ahvolga tushirganligini bir o'ylab ko'r. Uning Allohning huzuridagi darajang o'zgarsa, qanday holga tushasan? Alloh huzurida solih bir qul ekan, fasodchi bir qulga aylanish naqadar yomon bir ishdir, shunday emasmi? Uning Allohning huzurida xolis bir qul ekan, xoin bir qulga o'zgarish qanday ham yomondir. Ey inson, gunohning asari yuzingda o'z aksini bildirganda Alloh taolodan yordam so'ra va unga sig'in. Boshing uzra tuproq to'k va shunday duo qil. Allohim, meni gunohning xorligidan savobning yuksakligiga chiqar.
So'ngra avliyolar va solihlarning qabrlarini ziyorat qil va Allohga shunday duo qilib yolvor: ey marhamatlilarning eng marhamatlisi, ey marhamati cheksiz bo'lgan buyuk Rahmon, menga marhamat ayla. Ey inson, nafsingni shahvatlar bilan kuchaytirib, so'ng u bilan qanday mujodala qilasan? Bu jaholatdan ham yuqori bir ishdir. Zero qalb ibodat bilan sug'orilgan bir daraxtga o'xshaydi. Go'zal xulqlar uning ibodatining mevasidir. Ko'zning mevasi nazar qilingan narsadan ibrat olishdir. Quloqning mevasi Qur'oni Karim tinglamoqdir. Tilning mevasi Allohni zikr qilishlikdir. Qo'llar va oyoqlarning mevasi esa xayrli ishlarga shoshilmoqlikdir. Bilginki, qalb daraxting qurib qolsa, mevalari chiriydi. Uni quritmaslik uchun ko'proq zikr qilgin. Unutma, davosiz shifo bo'lmaydi. Sevgili farzandini yo'qotgan ona bayram qilmaydi. Ammo nafsi ustidan g'olib bo'lgan, uni yenggan inson uchun bayram bordir. Chunki bayram ko'plikni birlashtirgan, tarqoqlikni jamlagan inson uchundir. Bir odam cherkov yonidan o'tar ekan, rohibga: "Ey rohib, bu qavming qachon bayram qiladi?" deb so'radi. Rohibning javobi shunday bo'ldi: ularning bayrami afv qilingan vaqtidir. Nafs haqida. Ey inson, nafsing namoz qilma degan vaqtda unga halvolar yedirasan. Bu qanday ham g'aflatdir. Bir vaqtlar bir inson senga o'xshagan g'ofillarning qalb hidini hidlamaslik uchun 40 yil jamoat bilan birgalikda namoz o'qimadi. Holbuki senda bu odatdan asar ham yo'q. Seni dunyoviy foydalar xususida xabardor qilgan, lekin oxirat foydalari xususida johil qoldirgan sabab nima? Jamoatga aralashmagan bu odamning holi samarali bir ekinzorda o'zi uchun kerakli bo'lgan yemishlarni to'plagan kishining holiga o'xshaydi. Sen esa bu dunyo ekinzorida seni halok qiladigan narsalar bilan xurjuningni to'ldirgansan. Shahvat ilonlari bilan, gunoh chayonlari bilan to'ldirgansan. Hamma bu ekinzordan hayot uchun kelajakda kerakli bo'ladigan ozuqalarni to'plarkan, sen esa bu ekinzordan naqadar zararli nimaki bo'lsa to'plashing buyuk bir johillik emasmi? Qachondir o'z uyida ilon tarbiyalagan biror bir insonni ko'rdingmi? Xuddi shunday, sen bu holating bilan shu ishni bajaryapsan. Kichkina gunohlarni muhim sanamaslik eng buyuk xatodir. Sen yolg'iz katta gunohlarni gunoh deb bilyapsan va tavba qilyapsan. Faqat kichkina gunohlarni kichik deb bilib, nazar pisand qilmayapsan va tavba qilmayapsan. Sen bu holingla bir arslon bilan qarama-qarshi kelib qolgan va Allohdan arslonning panjasidan qutqarish uchun duo qilgan insonga o'xshamoqdasan. Bilmaysanmi, bu arslondan oldin seni 50 ga yaqin bo'ri kutib turibdi. Va sen shunday holatda qutulish uchun Allohga yolvormayapsan. Bu ketishda halok bo'lasan. Shunday qilib, Alloh taolo bu xususida o'z kitobida shunday xabar beradi. O'shanda sizlar uni tildan tilga ko'chirib, og'izlaringiz bilan o'zlaringiz aniq bilmagan narsani so'zlar va buni yengil fahmlar edingizlar. Holbuki u Alloh nazdida gunohdir. Nur surasi 15-oyat. Katta gunohlar Alloh taoloning marhamati oldida zarra kabidir. Faqat kichik gunohlarda davomli bo'lgan holingda ular katta gunohlarga aylanadi va seni halok qiladi. Unutma, zaharning ozi ham insonni o'ldiradi. Kichik gunohlar uchqunga o'xshashdir. Ko'p vaqtda kattagina bir shahar kichkina bir uchqun bilan yonib kul bo'ladi. Hayotning qiymati. Yaxshi kunlarini Allohga isyonkorlik bilan tugatgan insonning holi shundayki, o'ziga 1000 dinor meros qolgan hamda bu pullar bilan ilon va chayon sotib olgan insonning holiga o'xshaydi. Bu ilonlar uni albatta chaqib o'ldiradi. Ey inson, umring har soniyasida Alloh taoloning buyruq va qaytariqlariga itoat qilmasdan behudaga sarf qilyapsan. Ammo sen asalari kabi bo'lishga harakat qil. Badanni kichik, harakati buyuk bo'lgan bir asalariga, yoqimli narsalarga qo'nuvchi va o'zidan keyin yoqimlilik qoldiruvchi bolariga. Hikmat majlislarida qatnashsang, yurgan yo'lingda ham, yashagan uyingda ham doimo sendan jannat hidi kelib turadi.
Gunohkor bo'lsang ham bunday majlislarni tark qilma. Men gunohlar botqog'iga botganman, endi bu botqoqlikdan chiqolmayman, bu majlislar menga foyda bermaydi demagin. Balki bugun yetolmasang, bir kun kelib mutlaq maqsadingga yetasan. Ey inson, gunohdan to'xta. Zero gunoh rizqni kamaytiradi. Tavbangni qabul bo'lishligi uchun Allohga duo qil. Tavbang qabul qilinsa qanday ham go'zal. Allohdan yordam so'ragin va unga shunday yolvor. Ikkisini aytdilar. Ey Rabbimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar bizni kechirmasang va bizga rahm qilmasang, biz albatta ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolurmiz. A'rof surasi 23-oyat. Ehtiyot bo'lish lozimki, 40 yillik umringni tugatib, Allohning eshigini hech taqillatmagan gunohkorlar kabi bo'lib qolma. Sen uchun bo'ladigan eng yomon ish gunoh ustiga gunoh qilishing, qalbingning qop-qora bo'lishi, yuragingdagi iymon nurining so'nishi va bu narsalardan tavba qilmasdan jahannamga tushishligingdir. Nafsni oqlash. Nafsning amallarini e'tiborsiz qoldirishlikdan qoch. Halol bo'lgan narsalarni faqatgina qorin to'ydirish va hojatxonaga borib chiqarish uchun yemagin. Tuhmatchi nafsingdan qo'rqin. Zero u tuhmat qiladi va o'lguningcha sendan ayrilmaydi. Holbuki shayton unday emas. U Ramazon oyi kelganda insondan uzoqlashadi. Chunki bu oyda hamma shaytonlar kishanlanadi. Shuning uchun bu muborak oyda bo'lgan har qanday qotillik va o'g'irliklar nafsning yomonligi tufaylidir. Nafsing gunohga to'g'ri yo'naltirganda unga Allohning azobini eslatgin. Zero asalga zahar aralashganda asalning shirinligiga qaralmaydi, balki hammasi birgalikda tashlab yuboriladi. Ey inson, bir inson senga mo'min kim deb so'rasa, unga shunday javob bergin. Mo'min o'z nafsining nuqsonlari bilan ovora bo'lib, boshqa hech kimning nuqsonlarini ko'rmagan insondir. Kimdir senga nuqsonli inson kim deb so'rasa, shunday javob bergin. Nuqsonli inson o'zining nuqsonlari bilan ovora bo'lib, boshqalarning nuqsonlarini ko'rmagan insondir. Bilginki, insonlarning eng yomon ishlaridan biri bu Alloh buyurgan farzlarga va qaytargan qaytariqlariga itoat qilmaganlardir. Unutma, yaxshilik eshigi insonga bir marta ochiladimi, u inson yana bir bor yomonliklarga qaytishi mumkin emas. Allohni sevish. Ey inson, agar Alloh bilan sening orangda sevgi eshigi bir marta ochilgan bo'lsa edi, sen undan o'zga sevgili qidirmas eding. Agar Alloh seni rububiyati uchun tanlasa edi, seni aslo o'z rahmatidan uzoqlashtirmas edi. Agar sen Allohga haqiqiy qullik qilganingda edi, seni o'zidan boshqaga muhtoj qilmasdi. Agar Alloh taolo maxluqotlarning sevgisini sening ko'nglingdan uzoqlashtirayotgan bo'lsa, bu uchun xursand bo'lgin. Chunki bu seni sevganining alomatidir. Xorlik haqida. Har qanday gunoh insonni haqirlik, xorlikka tushiradi. Allohga qarshi kelgan hech qanday ustunlikka erisha olmaydi. Chunki Alloh ustunlikni o'ziga ibodat qilganga, xorlikni esa isyon qilganga beradi. Bu sabablar tufayli Allohning buyruqlari va qaytargan narsalariga itoat qilganlar nurga hamda ustunlikka erishadi va ular uchun kashf pardalari ochiladi. Ammo unga itoat qilmaganlar qorong'ulik va xorlikka mahkum qilinadilar. Alloh bilan ularning orasiga bir parda tushadi. Insonni kashf maqomida mahkum qilgan narsa maxluqot bilan mashg'ul bo'lishdan boshqa narsa emas. Agar farzanding Allohning buyruq va qaytariqlariga qarshi ishlar qilayotgan bo'lsa, Allohning diniga uyg'un shaklda farzandingni tarbiya et. O'zining holiga tashlab qo'yma. Yomonliklarning uzoqlashishi uchun norozilik ko'rinishi bilan uning qarshisiga chiq. Mo'min kishi bir gunoh ish qilganda uni ayblama. Insonlar bunday vaqtlarda odatda yo uyaltiradilar yoki ayblash yo'lini tanlaydilar. Aslida esa bu to'g'ri yo'l emas. Zotan inson bir gunoh qilgan vaqtda katta bir chuqurlikka tushgan bo'ladi. Uni bu chuqurdan qutqarishning yo'li esa o'z farzandingga qanday yo'l tutgan bo'lsang, xuddi shunday yo'l tutishdir. Ya'ni unga norozilik bilan boqishing, ammo qalbing bilan marhamat qilib, uning haqqiga har doim duo qilishingdir.
hushyorlik va sergaklik. Insonlarga berilgan ne'matlar tufayli ularga hasad qilishlik va ularning boyliklari bilan o'z qalbini mashg'ul qilishlik eng katta jaholatdir. Ular o'zlariga berilgan ne'matlar bilan mashg'ul bo'larkan, sen va senga berilmagan narsalar bilan qalbingni mashg'ul qilyapsan. Shuning uchun ulardan ham johilroqsan. Ey inson, ko'zing xastalangan vaqtda uni davolash uchun tezda choralar qidirishni boshlaysan. Dunyoning foniy go'zalliklarini tomosha qilish uchun dunyoviy zavqlardan mahrum qolmay deb ko'zing davosi uchun yugurasan. Holbuki sening qalb ko'zing esa 40 yildir xasta bo'lishiga qaramasdan uni davolashni o'ylab ham ko'rmaysan. Holbuki butun bir umrning boshi behuda ketgan va sen hali ham umring oxirini qutqarish uchun harakat ham qilmayapsan. Bir onaning 10 farzandidan 9tasi vafot qilsa va bittasi qolsa, u bechora ona hamma sevgisini o'sha birgina farzandiga bermaydimi? Ey inson, sen ham shu ona kabi harakat qilgin. Umringning ko'p qismi ketdi. Hech bo'lmasa qolgan oz qismining qiymatini bilgin. Uni foydasiz ishlar bilan tugatma. Allohga qasamki, umr tug'ilgan vaqtingdan beri o'tgan vaqt emas. Umr bu Allohni taniganingdan beri o'tgan vaqtdir. Saodat va zalolat. Yaxshi insonlar bilan yomon insonlar bir-birlaridan juda katta farq qiladilar. Yaxshi insonlar yomon ish qilayotgan bir insonni ko'rganlarida ko'rinishiga ularni ayblasalar-da, ich-ichlaridan uning haqqiga duo qiladilar. Yomon insonlarning ayblashligi esa faqatgina intiqom olish va o'zlarini rohatlantirish uchundir. Umuman, yomon insonlar odamlarning sharafini sindiruvchidirlar. Holbuki haqiqiy mo'min birodari yolg'iz qolganda unga nasihat qiladi. Jamoat ichida uning xatosini yashiradi, yomon insonlar esa buning aksini qilishadi. Bir insonning gunoh qilayotganini ko'rganlarida insonlar orasida sharmanda qilishadi. Ana shunday insonlar basiratsiz va Allohning marhamatidan uzoq insonlardir. Xatolarni yopish. Bir insonning aqlini sinamoqchi bo'lsang, uning yonida boshqa bir insonni maqtagin va nima deyishiga e'tibor bergin. Agar u uning yomonliklarini ketma-ket sanay boshlasa, bilki u insonning ichi yiqilgan bir vayronadir. Bunday odamdan irfon va ma'rifat qidirma. Faqatgina insonni yomonlash o'rnida yaxshiliklarini aytsa, uning nuqsonlari aytilganda yaxshilikka burib, balki xato qilib qo'ygandir yoki sababli bir uzri bordir deb uning ayblarini yashirishga harakat qilsa, bilginki uning ichi yaxshi va sihatlidir. Irfon va ma'rifat undadir. Chunki haqiqiy mo'min bir birodarining sharafiga va nomusiga dog' tushirmaslikka harakat qiladi. Umrning qolgan qismini qutqarish. Umrning oxiriga yaqinlashgan va o'tgan kunlarining kamchiliklarini to'ldirmoqchi bo'lganlar so'zi oz bo'lgan, ma'nosi chuqur bo'lgan zikrlar bilan mashg'ul bo'lsin. Misol uchun shunday bir zikr qilsa bo'ladi. Subhanallohil azim va bihamdihi, adada xalqihi va riza nafsihi va zinata arshihi va midatta kalimatihi. Buning ma'nosi shundaydir. Yaratilganlarning sanog'icha zotining rizosi qadar, arshning ziynat qadar va kalimalarning siyohi qadar unga hamd bo'lsin. U pokdir va buyukdir. Ko'p roza tutmagan, namoz o'qimagan kishi hech bo'lmaganda Allohning rasuliga salovat aytishda davomli bo'lsin. Bir inson umri davomida ibodatning har turini qilgan bo'lsa ham, Allohning zarracha rahmati uning butun ibodatlarining hammasidan ustundir. Chunki inson toqatiga qadar ibodat qiladi. Holbuki Alloh buyukligi qadar rahmat qiladi. Bu Allohning bir martalik rahmatidir. Inson har safar salovat aytganda Alloh unga 10 rahmatni bersa, insonning holi nima bo'lishini endi bir o'yla. Haqiqatdan sahih bir hadisda shunday deyilgan. Allohning zikri bilan payg'ambar alayhissalomga salovat aytish bilan o'tgan umr qanday ham go'zal bir umrdir. Boshqa bir hadisda shunday marhamat qilinadi. Ovlangan har qanday hayvon, kesilgan har qanday daraxt Allohning zikrini unutgani uchun ovlangan va kesilgandir. O'g'ri xonadon ahli o'z uyida ekan, u uyga kirib o'g'irlik qila olmaydi. O'g'irlik faqatgina insonlar g'aflatdalik holatdagina ro'y beradi. Ajal insonga hamma narsadan ham yaqin ekanligini anglagan inson
oxirat uchun zaxira qilishga harakat qiladi. Boshqasining yaxshiligi o'zi uchun foydali bo'lmasligini bilgan inson o'zi uchun o'zi yaxshilik qilishga harakat qiladi. Harakatlarini hisob qilmasdan xarajat qilgan kishi o'zi bilmasa ham ziyondadir. O'z vakilining xiyonatini ko'rgan kishi uni vakillikdan ozod qiladi. Ey inson, sen ham nafsingga qarshi shunday bo'lgin. Uning xiyonatini ko'rgan vaqtingda sen ham uni ozod qil. O'zingdan qullikka qarshi bir dangasalik, bir g'ofillik, bir nafsoniyat ko'rgan vaqtingda bilginki, bu sening yomonligingdandir. Agar o'zingda tavba, qo'rquv, zuhd va taqvo ko'rsang, bilginki, bu senga Allohning bir lutfidir. Bu shunday narsaga o'xshaydi. Tuprog'ida tikon yoki maysa va yovvoyi o't ko'rsang, bilginki, bu bitkilar sening tuprog'ingda yetishgan. Faqat u tuproqlarda xurmo, mushkambar ko'rayotgan bo'lsang, bular Allohning tuproqlarga bergan lutfidir. Chunki mushk Iroqdagi jayron, ya'ni kiyiklardan, anbar esa Hind dengizidan olinadi. Gunoh qilganda iymon quyoshi tutiladi. Bu bir chiroqni likopcha bilan yopishga o'xshaydi. Aslida chiroq yonadi, faqat uni to'sgan likopcha uni nur taratishga yo'l qo'ymaydi. Shu sabab siz ilm majlislariga qatnashishingiz kerak. Chunki bu majlislar soyasida haqiqatlarni tushunishingiz, hayotingizni barakatlashtirishingiz va qiymatlashtirishingiz mumkin. Iymon insonning qalbida hayrat, xavf va tadabbur kabi go'zal xususiyatlarni joylashtiradi. Agar siz iymonning naqadar qadrli ekanligini bilganingizda edi, gunohga yaqinlashish u yoqda tursin, uzoqroqdan ham o'tmas edingiz. Kibr. Qarzini ochko'zlik va havasi tufayli kechiktirgan odamdan ko'ra ko'proq qarzdor, shaytondan-da kuchli dushman, nafsdan ham kuchli bir raqib yo'q. Insonga keladigan ma'naviy yordamlarning ko'piga kibr to'sqinlik qiladi. Chunki yomg'ir suvi tog' cho'qqisida emas, past joylarda, vodiylarda to'planadi. Kibrli insonlarning qalblari ham tog' cho'qqisiga o'xshaydi. Rahmat ularning qalblaridan oqib, past ko'ngilli qalblarga to'planadi. Kibrli degani mag'rurlanib, haqni qabul qilmagan inson deganidir. Yo'qsa kiyimi chiroyli, bezangan va orasida odamga kibrli deyilmaydi. Kibr nafaqat haqni qabul qilmaslik, balki xalqni ham kamsitishdir. U faqat shafqatsiz sultonlarda yoki dunyoparast insonlarda bo'ladi deb o'ylama. Kechki ovqati bo'lmagan faqirda ham kibr bo'lishi mumkin. Kibr maxluqotga nisbatan o'zini baland olish, mag'rurlanish bo'lgani sabab insonning ma'naviyatini buzadi. G'ayrat. Alloh yo'lida molini fido qiladigan, ko'p bo'lishiga qaramasdan jonini fido qiladigan juda ham ozdir. Aqlsiz insonlar farzandining o'limiga yig'lar, lekin Alloh taoloning buyruq va qaytariqlariga itoat qilmagani uchun yig'lamas. Bunday insonlar o'z holi ila meni Robbimdan chalg'itgan bir maxluq uchun yig'layapman deb aytadilar. Holbuki uning o'limi uchun yig'lamasligi kerak edi. Robbiga yuzlanishi kerak edi. Chunki Alloh taolo u qulni o'z Robbidan ayirgan bu to'siqdan o'lim bilan ayirdi. Kishining soch soqoli oqarar ekan, hali ham farzand dardida bo'lish, Robbi undan nima xohlashini hali ham bilmasligi qanday ham yomon narsadir. Aqlli inson o'zi uchun boshqalar yig'lashligidan oldin o'z nafsi uchun yig'lagan insondir. Bolalar, oila, xizmatchilar va do'stlar bir kishining o'limiga qayg'uga botib yig'lashlari undan ayrilib qolganliklari uchun emas, balki undan kelgan foydadan ayrilib qolganliklari uchundir. Shunday ekan, ey inson, sen hammadan avval harakat qilib o'z holingga yig'la. Xalqi men uchun yig'laydigan kun kelmasdan, Robbimning ne'mati yo'q bo'lmasdan oldin o'zim uchun yig'lashim kerak degan. Alloh bir insonga rahmatini berarkan, o'z Robbiga qarshilik olaroq zahmat bilan javob berishligi jaholatdir. Yigit degani xalqning ichida na'ra otgan, hayqirgan emas, balki o'z nafsiga qarshi turgan kishidir. Dunyoning dardlari bilan dardlashib, oxirat dardiga e'tibor bermagan kishi o'zini parchalamoqchi bo'lgan arslonga e'tibor bermasdan burga bilan mujodala qilgan insonga o'xshaydi.
Allohni unutgan inson albatta arzimas ishlar bilan vaqtini yo'q qiladi. Allohni unutmagan kishi esa butun vaqtlarini uning zikri bilan to'ldiradi. Inson uchun eng go'zal, xayrli va foydali narsa bu dunyo hayotida oxirat saodatini qozonishlik harakatida umrining o'tishidadir. Ey, bu dunyoni qozonishlik uchun oxiratini yo'qotgan kishi! Qahramon inson uchun qo'rquv qandoq ham yomon ishdir. Til arbobining xatoli gapirishligi qandoq ham xunuk ishdir. Zohid bo'lgan insonning dunyoni xohlashligi qandoq ham yomondir. Zohid shunday insonki, insonning qalbidagi yomonlikni unga ko'rsatgan emas, balki u yomonlikni Allohning zikri bilan tarbiyalagan inson zohiddir. Shayx Abul Abbos Marsi shunday deganlar: toshbaqalar o'z farzandlarini o'zlarining nazarlari bilan qanday tarbiya qilsalar, bir murshid ham o'z talabalarini shunday tarbiya qiladi. Toshbaqalar tuxumlarini quruqlikda qoldirib yashaydigan, dengizlariga ketar ekan, ortlarida qoldirgan tuxum ichida bolalariga qayrilib qaraydilar. Alloh taolo ana shu nazarlar bilan toshbaqa bolalarini tarbiya qiladi. Zikr. Ey inson, Alloh taoloning sevgisini totmasdan bu dunyodan o'taman demagin. Uning sevgisidagi tot dunyoning yemaklari va ichmaklaridan topilmaydi. Yemak va ichmakdan foydalanishda butun kofirlar va hayvonlar senga o'xshashdir. Sen Allohning zikrini totmoq va qalbni jam qilishlik maqomiga erishish bilan farishtalarga o'xshagin. Ruhlar nafsdan qolgan qoldiqlarga tahammul qila olmaslar. Dunyoning o'laksasiga botganlar Allohning huzuriga chiqishga loyiq emasdirlar. Chunki gunoh bilan kirlanganlar Allohning pok huzuriga olinmaydilar. Shunday ekan, g'ayb eshiklarini senga ochilishi uchun qalbingni pok tutishing lozim. Gunohni tark qilib, zikr va tavba bilan Allohga qaytgin. Unutmaki, eshikni davomli taqillatgan insonga bir kun kelib eshik ochiladi. Bu so'zlarim senga yaxshilik qilish uchundir. Robiya Adaviya bu eshik qachon yopildiki ochilsin deydi. Ey inson, unutmaki, seni Allohga yetishtiradigan eshik shu eshikdir. Qalbing Allohning birligidan g'ofil bo'lmasin. Bilginki, zikrning birinchi darajasi vahtoniyatdir. Zokirlarga bu eshik faqatgina Allohning birligini his qilganliklari uchun ochiladi. Buning ahamiyatini tushunmasdan Allohni ko'r-ko'rona zikr qiluvchilar uning huzuridan quviladilar. Moddiyat va jinsiyatga aloqali bo'lgan shahvatlarni sindirib, bu yomon oqibatni o'zgartira olasan. Zero Allohni zikr qilishingda yagona qarshilik qiladigan narsa bu sening nafsingdir. Faqat sen yaratilgan narsalarni ko'proq yaxshi ko'rib, yaratuvchini kamroq yaxshi ko'rasan. Alloh muhabbati eshigi bir insonga ochilsa, bir qancha ajoyib hollarni tanib boshlaydi. Kechaning o'rtasida uyg'onib 2 rakat namoz o'qimoq Allohni sevish deganidir. Xastalarni ziyorat qilmoq Allohni sevish deganidir. Janoza namozini o'qish Allohni sevish deganidir. Musulmon birodariga yordam berish Allohni sevishlik deganidir. Eng foydali ibodat Allohni zikr qilishdir. Chunki zikr oyoqda tura olmaydigan, ruku va sajda qila olmaydigan yoshi katta insonlar va xastalarga ham yetarlicha oson ibodatdir. Allohning huzuriga qanday chiqishni insonlarga olimlar va hakimlar o'rgatadi. Hech bir zamonda bir qul sotib olinar-olinmas o'zligidan xizmat qilishini biladigan biror bir qul bo'lganmi? Avvalo, bu bir muallimga beriladi. Muallim uni tarbiya qiladi va tarbiyasi go'zal bo'lganda u qul podshoga xizmat qilishni boshlaydi. Avliyolar ham ayni shaklda talabalarini tarbiya qiladilar. Suzishni o'rgatadigan ustoz o'z talabasini suza oladigan darajada kelgunicha u bilan yonma-yon suzsa, avliyolar ham talabalari ilohiy huzurga borgunicha ular bilan birga bo'ladilar. Suzishni o'rganuvchi talaba suzishni o'rgangandan so'ng qo'rqmasdan dengizga tusha oladi. Nabiylar, valiylar va solihlar vasila qilinib Allohga yaqinlashib bo'lmaydi degan tushunchadan uzoq turgin. Chunki Alloh taolo ularni o'ziga yaqinlashish uchun vasila qildi. Valiylarning karomati payg'ambarlari sabablidir.
Shu sababli valiylarda sodir bo'ladigan suv ustida yurish, havoda uchish, g'ayb xabarlarini aytish, yer ostidan suv chiqarish kabi g'ayritabiiy hollar payg'ambarlarning haq ekanligiga guvohlik beradi. Ibodat haqida Abu Hasan Shozali aytadilar: Nafsingni namozla o'lchagin. Nafsing yomonliklardan xushlanmaslik qadamlarini qo'yayotgan bo'lsa, saodatga erishibsan deganidir. Yo'q, agar oyog'ing namoz uchun qiyinchilik bilan qadam qo'yayotgan bo'lsa, voy holingga. Namoz insonning Robbi bilan yuzlanmog'idir. Hech bir zamonda o'zining do'sti bilan uchrashishni istamagan biror inson ko'rdingmi? Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Ey Muhammad, Qur'ondan vahiy qilingan narsani tilovat qiling va namozni mukammal ado eting. Albatta, namoz fahsh va yomonlikdan qaytarur. Ankabut surasi 45-oyat. Demak, shunday ekan, bir inson Robbi huzurida o'zining qadrini bilmoqchi bo'lsa, o'qigan namoziga qarasin. Inson namozni sukunat va xushu ila ado qiladi yoki g'aflat va shoshilishlik bilan ado qiladi. Agar namozingni sukunat va xushu bilan ado qilmayotgan bo'lsang, boshingdan tuproq to'kkin. Mushkambar taralib turgan inson bilan birgalikda yurgan insonga mushkambar hidi yuqib qoladi. Namoz insonning ma'nan Alloh ila birga bo'lishidir. Agar Alloh bilan birga bo'lishdan hech bir foyda ololmayotgan bo'lsang, bu qalbingning xasta bo'lganligini ko'rsatadi. Qalbingdagi bu kasallik yoki bir yomonmanlik yoki adabsizlikdir. Zero Alloh taolo shunday buyuradi: Yer yuzida nohaqlik bilan kibrlanib yuruvchilar ongini oyatlarimiz idrokidan chetlatib qo'yajakmiz. Ular har qanday mo'jizani ko'rsalar ham unga iymon keltirmagaylar. Agar to'g'ri yo'lni ko'rsalar, uni o'zlariga yo'l qilib olmagaylar. Mabodo noto'g'ri yo'lni ko'rib qolsalar, uni o'zlariga yo'l qilib olgaylar. Buning sababi oyatlarimizni yolg'onga chiqarishlari va ulardan g'ofil bo'lganlaridir. A'rof surasi 146-oyat. Ey inson, sening qalbingda ko'pgina yashirin kasalliklar bor. Bu kasalliklarning gunohga ko'ra eng kattasi Allohdan shubha qilishingdir. So'ngra rizqdan shubha qilish turadi. Rizqdan shubha qilish bu Razzoqdan shubha qilmoq deganidir. Haqiqatan bu dunyo juda ham ahamiyatsizdir. Bu qadar aloqa qilishga arzimaydi. Bu dunyoning g'am-g'ussasi, g'am-qayg'ularning eng kichigidir. Faqat inson bolasi butun bu dardlarga qaramasdan oxirat dardlariga e'tibor bermay, bu dunyoning kichik dardlari bilan chuvalashib qoladi. Buyuk inson esa oxiratning buyuk dardlari bilan dardlashadi. Buyuk dardlarni qo'yib, kichik dardlar bilan dardlangan insonning aqli kaltadir. Sen qullikni go'zal qilishga e'tibor bergin. Alloh senga lozim bo'lgan narsalarni yetarli qadar senga beradi. Hatto axlatlar ichida yashagan hasharotning rizqini bergan Alloh seni rizqlantirmay unutishi mumkinmi? Alloh taolo shunday buyuradi: Ahlingizni namoz o'qishga buyuring va o'zingiz ham unga, namozga bardoshli bo'ling. Biz sizdan rizq so'ramaymiz, aksincha biz sizga rizq berurmiz. Oqibat taqvo aqli uchundir. Toha surasi 132-oyat. Alloh taolo o'ziga haqqi bilan ibodat qilgan har bir insonga atrofida yangicha bir narsa zohir bo'lganda mutlaqo bildiradi. Bir kun bir kishi bir jamoatga qarab: "Ey insonlar, Alloh taolo mamlakatingizda yangi bir narsani paydo qilganda buni bilmagan biror inson bormi?" deb so'radi. Insonlar "Ha" dedilar. Bunga javoban u odam shunday dedi: "Bu holingiz uchun ko'z yosh to'kingiz." Salafi solihinlar insonlarning shukr qilishlarini ta'minlamoq uchun ularning hol ahvolini so'rar edilar. Faqat hozirda bir insonning hol ahvolini so'rasang, shukr aytishni eshitish noyob bo'lib qoladi. Faqatgina ularning shikoyatini eshitasan. Bu xususda shunday hikoya bor. Bir kun tavba qilgan kafan o'g'risi ustoziga dedi: "Bir vaqtlar kafan o'g'irlash uchun qabrlarni ochardim va mayitlarni yuzlarini qiblaga qaralmagan holatda ko'rardim. Buning sababi nimada?" deb so'radi ustozidan. Ustozi shunday javob berdi:
Buning sababi ular rizq xususida shubha qilardilar. Ey inson, Allohdan biror narsa so'rasang, butun ishlaring isloh bo'lishini so'ra. Sen Allohdan davomli qochgan bir qulsan. Alloh taolo esa sening o'ziga yo'nalishingni istaydi. Alloh taolodan qochish hol bilan harakat bilan bo'ladi. Namozda xato qilish, ro'zasida xato qilish, Alloh taoloning lutfidan shikoyat qilmoq Allohdan qochish deganidir. Abu Hasan Shozali bu xususda shunday deydi: Bir paytlar cho'lda 3 kun qolib ketdim. Yonimda yemish uchun hech narsa yo'q edi. Yonimdan o'tayotgan bir nasroniy jamoati mening cho'lda hech vaqosiz qolganimni ko'rib, musulmon bir darvish ekanimni bildilar va menga ba'zi yeguliklar qoldirib, u yerdan uzoqlashishdi. O'z-o'zimga g'alati bo'ldi dedim. Dushmanlarimning qo'llaridan rizqlanar ekanman, do'stlarimdan kichkina bir foyda ham ko'rmayapman. Bu so'zning so'ngida bir ovozning menga shunday xitob qilganini eshitdim. Zohid do'stlarining qo'lidan emas, dushmanlarimning qo'lidan rizqlangan kimsadir. Ey inson, eshakka qanday muomala qilsang, nafsingga ham xuddi shunday muomala qilgin. Nafsing yo'ldan chiqqan vaqtida uning ta'zirini ber va to'g'ri yo'lga sol. Agar liboslaringga qilgan muomalani nafsingga ham qilsang, ya'ni kirlagan vaqtida tozalasang, yetilgan vaqtida tiksang, shubhasiz Alloh saodatiga erishasan. Hisob-kitob. Maknuniddin Esmar aytadilar: Bu yo'lga kirgan ilk zamonlarimda har kecha aytgan so'zlarim xususida nafsimni hisob-kitob qilardim. Bu kun shuni aytdim deb umumiy 3 yoki 4 kalima so'zlaganimni bilardim. Yana Maknuniddin Esmar bir kuni yonlaridagi 90 ga kirgan bir pirivoniyga, ya'ni keksa kishiga: "Afandi hazratlari, gunohlarimning ko'pligidan azobdaman" deb shikoyat qildi. Pirivoniy shunday javob berdi: "Bu bizning bilmagan narsamizdir. Men sening gunoh qilganingni eslolmayman. Dunyo ahli bir-birlarini qanday muhofaza qilsa, bir-birlariga ishongan oxirat ahli ham shunday muhofaza qiladilar. Men oxirat uchun do'st qidirib topolmadim demagin. Agar haqiqatan qidirgan bo'lsayding, toparding. Topolmasligingning sababi sen hali hanuz topishga tayyor emasligingdir. Shuni bilginki, Allohning vali qullari yomon qalbli insonlarga ko'rinmaydilar. Ularni ko'rishni xohlasang, qalbingdagi yomonlikni ketkazishing kerak. Allohning vali qullari ko'p va ular davomli insonlarga yordam beradilar. Ularning hech biri yo'q bo'lib ketmaydilar, chunki ularning yo'q bo'lib ketishi nubuvat nurining kamayishidir. Do'stga yetmoqlikka tayyor bo'lganing muddatcha unga yetisha olmaysan. Tayyor bo'lish esa faqatgina yomonliklardan tamomila uzoqlashganingda komil bo'ladi. Shayx Abu Hasan Shozali rahimulloh shunday deganlar: Allohning vali qullari farishtalar kabidirlar. Gunohkorlar ularni aslo ko'ra olmaslar. Allohning buyruqlariga tobe bo'lish senga og'ir kelib, qullikka qarshi nafsingga bir sovuqlik his qilib, gunoh qilishlik ko'zingga oson ko'rinib, undan zavq olayotgan bo'lsang, bilginki haqiqiy tavba qilmagansan. Chunki tamalni sog'lom qilganingda bino mutlaqo mustahkam bo'lardi. Xizmatkor sening amringga tobe bo'lgani kabi sen ham Robbingning buyruqlariga tobe bo'lsayding, nima bo'lardi? Xizmatchining senga xizmat qilgani muddatcha yaxshi ko'rasan-da, Allohga qilgan xizmatingni tezda tugatishni istaysan. Namozni yerdan don to'plagan xo'roz kabi qilasan. Ularning bu achinarli g'aflatdagi hollariga qaramasdan sen ham Robbingga qaytishni o'ylamayapsan. Maknuniddin Esmar hazratlari dedilar: Tushimda menga bir hur ko'rindi va shularni aytdi: Men senikiman, sen ham menikisan. Bu so'zlarni eshitganimdan so'ng 2-3 oy o'tishiga qaramasdan hech bir inson bilan bitta kalima ham gaplasha olmadim. Faqatgina u go'zal hurning go'zal so'zlarini gapira olardim. Men senikiman, sen menikisan. Bu dunyoning ziynatlarini qasd qilish insonni ko'pgina narsadan mahrum qiladi. Qur'oni Karimda shunday xabar beriladi: Siz kofirlardan ayrim toifalarni sinashimiz uchun bahramand qilgan dunyo hayoti go'zalliklaridan iborat narsalarga ko'zlaringizni termultirmang.
Robbingizning rizqi yaxshiroq va boqiyroqdir. Toha surasi 131-oyat. Alloh taolo xastalik va sog'likni, kambag'allik va boylikni, xursandchilik va xafagarchiliklarning hammasini inson uchun yaratgan. Shu orqali Alloh taolo o'zining ismlari va sifatlari bilan tanilishni istadi. Bir inson boshqa bir kishi bilan bir muddat do'st bo'lib, undan hech bir foyda ko'rmaganda u bilan aloqani uzib tashlasa, sen ham 40 yillik do'st bo'lgan nafsing senga qanday foyda keltirganini bir o'ylab ko'r. Nafsing bilan gaplash va unga aytki, ey nafsim, sening orzularingga tobe bo'lganim yetar. Bundan keyin Robbing rozi bo'lgan yo'lga qaytgin. Bekorchilikni to'xtat. Allohni zikr qilish bilan mashg'ul bo'l. Hech qanday so'z so'zlama, jim bo'l. Gavjumlik o'rnida yolg'izlikni lozim tut. Yaratilganlarning o'rnida yaratuvchi bilan do'st bo'lgin. Yomonlar bilan birodar bo'lishdan oldin yaxshilar bilan birodar bo'lgin. Yomon xatti-harakatlaringni tuzatgin. Gunohlar bilan o'tgan kechalarni ibodat bilan o'tgan uyqusiz kechalarga almashtirgin. Yuzingni dunyodan burgin. Allohga yuzlan. Insonlarning so'zlariga quloqlaringni osmoqdan ko'ra Allohning kalomiga quloq tutgin. Ko'p yeyish o'rniga Allohga qullik qila olish uchun yetarli miqdorda o'zgartirgin. Allohning azobini bilmagan inson Allohga isyon qiladi. Faqatgina uning mukofotini bilmagan inson unga itoat qilmaydi. Insonlar jahannam azobini aniq bilsalar edi, aslo g'ofil bo'lmasdilar. Agar jannatda tayyorlangan ne'matlarni bilganlarida edi, unga qullik qilishdan bir on bo'lsa ham sustkashlik qilmasdilar. Ey inson, dunyoga dil bog'lagan insonlarga ko'ngil bersang, ular senga dunyoni sevdiradilar. Agar oxiratda ko'ngil bergan insonlar bilan do'st bo'lsang, ular seni Allohga bog'laydilar. Chunki Allohning Rasuli sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qilganlar. Inson do'stning dini uzradir. Shunday ekan, kimlar bilan do'stlik qilganingga diqqatli bo'lgin. Insonning 3 do'sti bordir. Birinchisi mol-dunyo. O'lgan vaqtingda undan ayrilasan. Ikkinchisi oiladir. Ular ham mozorda, qabrga kirgandan keyin sendan ayriladilar. Uchinchisi esa amaldir. Bu esa abadiyan sendan ayrilmaydi. Shunday do'st topginki, sen mozor, qabrga kirganingda ham sendan ayrilmasin. Aqlli kishi Allohning buyruq va qaytariqlarini biladi. Faqat sen hayvon axlati bilan oziqlangan bir qurt-qumusqa kabi senga gul yaqinlashtirilsa, uning go'zal hidiga bardosh bera olmay jon beryapsan. Insonlarning ba'zilari suvarak kabi g'ayratli, ba'zilari esa kapalak kabi aqllidirlar. Bir kapalak yongani holda o'zini otashga otsa, sen ham bila turib o'zingni gunoh oloviga otyapsan. Allohga yetishmoqni istagan banda yo'l hozirligini ko'radi. Faqat senda bunday bir harakat yo'q. Sen faqat yemoq uchungina yashayapsan. Shu sababli hayvonlar orasida senga o'xshaganlar juda ham ko'p. Unutmaginki, musobaqada birinchi o'ringa eng yaqin turgan ot bu ozg'in otdir. Sen esa har oqshom yemakni kamaytiraman deysan, ammo huzuringga bir taom kelganda yillar bo'yi hasrat chekkan ikki do'stning bir-biri bilan quchoqlashish kabi u taomga ishtaha bilan yopishyapsan. Qur'oni Karimda shunday xabar beriladi. Ey Rasul, og'izlari bilan iymon keltirdik deydigan, lekin dillari iymon keltirmaganlar va yahudiylardan bir qismi kufr sari intilayotganlari sizni xafa qilmasin. Ular yolg'on to'qish uchun sizning gaplaringizni eshitib oluvchi va huzuringizga kelmagan, o'z o'rinlarida qo'yilgan so'zlarni keyin o'zgartiradigan boshqa qavm yahudiylar uchun gaplaringizni eshitib oluvchilardir. Aytadilar, agar shu o'zgartirilgan hukm sizlarga berilsa, qabul qilib olingiz. Bordi-yu berilmasa, saqlaningiz. Kimniki Alloh fitnada sinashni istasa, siz uning uchun Allohdan hech narsaga ega bo'la olmaysiz. Ana o'shalarning qalblarini poklashni Alloh iroda qilmagan. Ular uchun bu dunyoda sharmisorlik va ular uchun oxiratda ulkan azob muqarrardir. Moida surasi 41-oyat.
Bu oyat karimaning mazmuniga aniqlik kiritish uchun ushbu hadisda keltirilgan qissa bilan tanishib chiqish o'rinlidir. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bir guruh yahudiylar kelib, ulardan bir erkak, bir ayol zino qilganlarini aytadilar. Ulardan o'z kitobingiz Tavrotda bu haqida nima deyilgan deb so'raganlarida, ular sharmisor qilib yuziga qora surtib, darra uriladi deb yozilganligi haqida xabar beradilar. Shunda ulardan islomga kirgan Abdulloh ibn Salom ularning yolg'on gapirayotganliklarini aytib, Tavrot kitobini keltirishni talab qiladi. Bir ruhoniy zino xususidagi oyatni ochib, toshbo'ron qilinsin degan joyini qo'li bilan yopib turib o'qiydi. Abdulloh ibn Salom qo'lini ko'tarishga majbur qilgach, o'qisalar rajm oyati yozilgan bo'ladi. Bundan hammalari xabardor bo'lganlaridan keyin rajmga, ya'ni 2 zinokorni toshbo'ron qilishga qaror qiladilar. Rivoyatdan kelgani kabi, bir ona o'z farzandini qancha o'zidan uzoqlashtirar ekan, bola har safar onasi tomon qanday talpinsa, sen ham Allohga qarshi shunday bo'lgin. Ey Allohning quli, o'zing uchun biror narsa olmoqchi bo'lganingda eng go'zalini tanlayapsan. Hayvonlaringga beradigan ozuqalarni ham yaxshi bo'lishiga diqqat qilyapsan. Lekin Allohga qarshi bo'lgan muomalangda bu diqqatdan asar ham yo'q. Faqat namoz vaqti kelganda xo'rozning don cho'qishligi kabi namozni ahamiyatsiz qoldirasan. Yana ham eng yomon fikrlar sen namozda ekanida keladi. Bunday inson har tarafdan kelgan o'q yomg'irga tutilgan insonga o'xshaydi. Ilm o'rgangan, faqat unga amal qilmagan inson zirh kiygan, lekin jang qilmagan insonga o'xshaydi. Bu bozorda bizning molimiz uzra bir nur tushdi. Uni olmoqlikni talab qilgan bormi? Ey inson, sening qiymating sen mashg'ul bo'lib turgan narsangning qiymati bilan tengdir. Butun mashg'uliyatning yolg'izgina bu dunyo ekan, dunyodan boshqa hech bir qadring yo'qdir demak.